появился чемпионом Краснодара по греплингу, призер чемпионата России по ММА, тренер Кяром Каримов, спортивный клуб Holy Even Wallet, профессиональный рекорд 3 боя, из них 2 победы на брожение. Поприветствуем Ясу Воин Холи Йога! Пакистан, город Андичан, мастер спорта международной категории по куражу, неоднократный чемпион международных и республиканских турниров по куражу, тренер Бекзотчиянов Нурсултан Розабоев, спортивный клуб Ахмат Клуб, рост 185 сантиметров, профессиональный рекорд 3 боя, 3 победы. Поприветствуем Нодарбек Ахаджонов. Tekşire yaptı Sekin, kontrol körü yaptı yani şaşırmayınız. Şaşırmayınız. Aşkında kuş oranış girelim. Ne dedim streç lazım? Aşkında streç lazım, şaş girelim. Kuraşa girelim, kuş oranış. Uyanmaz, uyanmaz belki. Gelme ayağında, kolonisa var. Kolonisa, kolonisa, kolonisa var. Kolonisa. Kolonisa var, kolonisa var. Kolonisa, kolonisa. Nerede kolonisa var? Nodir yaxshi gaplashdi. Ayog'ini qattiq tepa tortib chiqib ketdi. Qattiq tepa tortdi. Sirasi. Men tomonga sirasi tortib chiqib ketdi. Nodir, o'sha qo'lini qo'yib yuborma qo'lini. Nodir. Qo'lini qo'yib yuborma. Malades mujik. Gapimni yaxshi eshit Nodir. Qo'lini qo'yib yubormang. Bitta qo'lni ushlay olmaydi ayog'ingni. Agar kuching yetsa sirasi men tomonga tortib chiqib ketadi ayog'ingni. Sirasi. Tushundingmi? Ashni shotroq turgizib ber. Ashni shotroq qimillama. Qimillama ushlabdi bo'ldi. Usha usha qimillatma, qimillatma. Qimillatma, qimillatma. Og'rimaydi deb hech narsa. Qo'lini qo'yib yubor. Ya, ketmaydi Nodir. Yaxshi, sen qo'lini qo'yib yuborma. Ayog'ini tortib ketsa bo'ladi bemalol. Sirasi tortamiz. Qani 1-2. 1-2. O, qushyor ushlab turamiz, ushlab turamiz, ushlab turamiz. Mahkam ushlab turamiz. Malades. Ey, udariga qushyor bo'l. Otilma, u otasi otilmasin. Kurashma, kurashma, ket. Oldiga setga ket. Darvoza setga ketira. Ayog'idan, ayog'ini ol. Kalini berma. Ma'lumki, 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 Nodir. Nodir. Kalini chiqar, trigoniga bermasa. Yaxshi. Trigonidan qoch. Asetda Nodir uraversan, uraversan. Nodir qo'lda ro'l qo'lda. Makka, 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 makka. Urish kerak. Ayog'ini berma. Makka. Uraversan. Yana. Nodir yana urish kerak. Bos chiqalag'ingda. Yaxshi, seniki endi Nodir, endi seniki uraverasan bemalol. Urish kerak, chiqalag'im uraver, ey, tirsak ur. Nodir, tirsak ur. Malades, malades mujik. Malades. Nodir, tirsak ham uraver. Nodir chap qo'lingda jigari ko'r. Ochiq bo'lsa, chap qo'ling ochiq bo'lsa. Nodir, ayog'ingni chiqarish kerak. Ayog'ingni chiqar Nodir. Ayog'ingni chiqar. Chiqar ayog'ingni, chiqar, chiqar, chiqar. Bitta bayvoy bo'lmaydi, urish kerak uni. Nodir qo'yib yuborib ur. Nodir ur. Balivoy kerak emas, ur etdi. Balivoy bo'lmaydi, ur. Nodir etdi ushalmaysan, oyog'ing chiqarishiga qo'yib yuborib ur deyapman. Ur, undan ko'ra. Sirasi qo'yib yubor, hop. Ur, ur. Malades, kallani chiqar. Ha, ur. Chiqarganlarni, tirsagingni bos. Tirsagi ur. Bos. Bos, bos, bos. Bos tirsak yaxshilab. Ko'targanlarni. Tirsakda yetsang ham bo'ladi, qara. Tirsakda ur Nodir, ha. Malades. Hop, kallani chiqdi. Ha. Uryapman. Ishlayapsan. O, urib tur, urib tur, qimillat. O'ng qo'lingda jog'ini bos. O'ng qo'lingda jog'ini bos, kallingni ko'tar. Xo'p, sekin turyapsan, sal ko'taril o'zingni. To'xtab qolma, turgizib qo'yadi. To'xtab qolma. Ha, ura, ura. Tirsagingni bosib, kallingni ko'tar, to'r Nodir. O'ng qo'lingni bos, jog'ini bos o'ng qo'lingda. Nodir? Nodir, o'ng qo'lingda jog'ini bos dedim. Yaxshi, mana shunday ishlab turur. Nodir, hozir turgizib ber, ko'tar kallangni. Ko'tar. Ko'tar, tirsak ur. Qani oyog'ingni sekin chiqarib ko'r, ustiga chiqishga harakat qil. Qani? Esha, to'p sekin harakat qil yana. Yana, yana, yana. Yotma unaqa, yotma. Yotma unaqa.
Yotma, yotma. O bos aşını, bos. Bos aşı kolinde, on kolinde dedim senge. Yaşlı, hani nesip gördün mü? Yeri götü yaptı mı? Nader, bos kellesini, çıkanakim bilen bos. Tur onu yine. Kötar yana salçı kötarlısın, kuyu oradı aşı. Kellerini kötarsın, boladı. Uğrayın kellesi gel. Hop, hop, malades. Oldu maçı, malato kuruş kere, malato. O zaman orkası göt gitti ya. Boz çıkanak indi. Aş tırsa gire, tırsa koysun hem boladı. He, koy tırsa aşıda. İşler boz bir ot bu oldu. Kulini götür. Koyun oraya. Urubiyot. Nader urubiyot çıkana. Nader kara menge. Urubiyot etseydi yapa senge. Ur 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 sen. Oğul malade. Oğul sende. Üstüge çek. Üstüge çek. Tıra tıra. Çıkasan üstüge çıkasan. Davay davay çıkasan. Malade çıkana. Malade urubiyot çıkana urubiyot. Nodir gaplashat nari qo'lingda jo'g'ini bor. Chiqasan ustiga. Voy maladi. Seni kendi. Davay, tugatasan. Bo'lma, bo'lma. Bo'lma, ayog'ingni otgan. Chiq ustiga, ur. Bo'lma, kerak emas u. Çak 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 ne olur? Boğaz çıkanakim bilen boğaz dur. Balivoy'a hareket kıma uğrayaksın. Vur vur vur. Yaşı boğaz boğaz çıkanakim bilen boğaz. Burasın. Vur vur vur. Tükendi daha vur. Vur yana yana yana. Çoktan askette kaldı çoktan askette. Eke vurdu. Vur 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 vur. Diğeri gel. Vur yana maratok. Maratok uğrayaksın. Nodir jangimi? Urab uryapsan. Vur Nodir, qondagi urushda. Ha, vur. Yana. Ur, ustigacha. Tort bu yoqqa. Setkan oldan tort bu yoqqa. Vur, vur, vur. Nodir o'n oyog'ing tomonga yur. O'n oyog'ing tomonga yuryapsan sekin. O'n oyog'ing tomonga yur Nodir. Nodir sen gapiryapsan. Yur ozgina. Nodir, aylan bu yoqqa. Naborot, naborot, naborot sudya tomonga. Ayolni setga turib. Ho, maladiz ashaqqa. Ha, shunda. Nari qo'ling chiqar endi. Bo'ldi endi. Ur qattiqroq bo'ldi endi. Bo'ldi. Ur. Ur yanacha. Bo'ldi yapti qattiqroq ur. Ur ur Nodir, ur. Tur kallani ko'tar, tur. Bunday yopish turmas. Men qajirat, ur, ey, ur. Nodir ozgina ur, ko'rdim Nodir. Lemakazlar ushbu jangda uchrashuvni davom ettirishni xohlamaganim va markaz qilganim uchun jang g'olibligiga Qizil burchak Nodirbek